Qibray tumani markaziy o'yingohida tuman hokimligi tashabbusi hamda yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi hamkorligida yoshlar kelajak bunyodkori shiori ostida yoshlar festivali bo'lib o'tdi. Faol va tashabbuskor yoshlar oyligi doirasida o'tkazilayotgan festivalda Qibray tumani aholisi turli tadbirlarda faol ishtirok etishdi. Bu festivaldan o'tkazish bizni yoshlarimizning vaqtini mazmunli o'tkazish. 5ta muhim tashabbus doirasida Qibray tumanidagi 68 ta mahallalarda joylarda shunaqa yoshlar bilan uchrashuvlar qilib, madaniy kechalar o'tkazib, yoshlarimizni bugungi kunda e'tibor qaratish o'zimizni vazifamizni bilamiz. Shuningdek, Qibray tumani hokimligi mahallalarda faoliyat yuritayotgan yoshlar yetakchilari hamda mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimiga o'zining hissasini qo'shayotgan faollarni tabriklab, esdalik sovg'alarini topshirdi. Mana bugun biz yoshlar festivalida ishtirok etmoqdamiz. Men Uymovut mahalla fuqarolar yig'inining hokim yordamchisi lavozimida ishlamoqdaman. Mana Uymovut mahallasi fuqarolar yoshlari bu yil O'zbekiston DX kubogi uchun musobaqada futbol bo'yicha birinchi o'rinni olishdi. Hozirda viloyat bosqichida ishtirok etib, uje 2ta komandani yutib, hozir respublikaga tayyorgarlikni ko'rmoqchimiz. O'shaning uchun mana bizani hurmatli hokimimiz faxriy tashakkurnoma bilan Uymovut mahalla yoshlarini tabriklashdi. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularni rag'batlantirish maqsadida tashkil etilgan festival bayram tadbiriga ulanib ketdi.